Yangi iqtidorlarni kashf etuvchi Respublika yoshlar ovozi an'anaviy tanlovining navbatdagi manzili Gullar shahri bo'lgan Namanganning Obi hayot mahallasi bo'ldi. Hududdagi 11 sonli bolalar musiqa va san'at maktabining sahna maydoni 46 nafar obi hayotlik yoshlar uchun o'z iqtidorlarini namoyish etishga imkon berdi. O'tgan mavsumga qaraganda bu yilgi casting jarayonlari eng quyi pog'onadan boshlanib, bu san'at sohasining yosh vakillariga o'z iste'dodini namoyon etish uchun ulkan imkoniyatlar eshigini ochib berdi. Tanlov barcha mahallalarda saralash, sektor, mahalliy, hududiy hamda yakunda respublika bosqichini o'z ichiga oladi. O'zbek yoshlari uchun yoshlar ovozi festivali bu juda ham katta imkoniyat. Bu imkoniyatdan to'g'ri foydalansak, albatta maqsadlarimizga erishamiz. Albatta bu maqsadlarga erishish uchun katta, juda ham katta mehnat qildik va mehnatlarimizni rohatini ko'ramiz degan umiddamiz. Jannat makon Namangon Sayroq bulbullarga ey mangu oshyon Namangon Sayroq bulbullarga ey mangu oshyon Namangon Festival nizomiga ko'ra bu yerdagi yosh iqtidorlar 3ta yosh toifasi bo'yicha 4ta yo'nalishdan birini tanlagan holda bellashadilar. Baxshichilik, an'anaviy ijro, opera hamda estrada yo'nalishi. Bular Obi hayot mahallasidagi 46 nafar onlayn ro'yxatdan o'tgan 10 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar uchun o'zi istagan yo'nalishda kuylash imkonidir. Вспомни обо мне, хоть случайно, хоть однажды, вспомни обо мне. Tanlov qatnashchilari orasidan o'tgan yil ham ishtirok etganlarni yana uchratdik. Biroq bu yil ilk bor katta sahnaga qadam qo'yayotganlar anchagina topiladi. Hozir bu konkursda milliy estrada, ya'ni Gar sog'insam qo'shig'ini ijro qildim. Bu qo'shiq Abduhoshim Ismoilov tomonidan bastalangan va juda ko'p san'atkorlarimiz orqali kuylangan, ya'ni Zulayho Boyxonova tomonidan ham kuylangan. Endi hozir ko'ramiz, hamma hayajonda shu finalni kutmoqda. Sahna ortadagi kutish zalida tayyorgarlik ishlari ham avjida. O'z navbatida kutayotganlarda katta hayajon bor. Ular bilan suhbatlashib shuni anglash mumkinki, Bozatovga borishni aniq maqsad qilganlar ushbu to'siqlarni yengib o'tishga tayyor. Men bu tanlovga Yulduz Usmonovaning Muhabbat qo'shig'ini olib chiqmoqchiman. Bu qo'shig'im yurtdoshlarimizga manzur keladi degan umiddaman.
Albatta, bosh sovrinni olishga harakat qilaman. Yo'laklardan sahna maydoniga kuzatib qo'yilayotgan mana bu yoshlarning har bir ijrolari o'z sohasining malakali mutaxassislari tomonidan baholab borildi. Katta sahna markazida ilk bor o'z ovozi bilan qo'shiq kuylagan yosh iqtidorlardagi g'alabaga bo'lgan ishonch tomoshabinlarda ham qiziqish uyg'otdi. Ha, kasting ishtirokchilari tomoshabinlarga begona emas. Kimdir o'z oilasining kichik vakillarini qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, yana boshqalar mahallamizda shunday iqtidorlar bor ekan deya yosh ijrochilarning mahoratlariga xolisona baho berdi. Mana qadrim bilmaydi, yongan yuragim yonaveradi, dardiga davo topolmay, yongan yuragim yonaveradi. Men qarab hayratlanib o'tirdim. Bu yosh talant ijrochilar aytganda men etlarim jimillab o'tirdim. Bu bolalarimizga ko'z tegmasin deb yaxshi ko'rib duo qilib o'tirdim. Bozatovga borish yilingida maxsus stikerlar taqib, omadini va ovozini sinab ko'rayotgan bu iqtidorlar uchun oldinda yana 4 bosqich bor. Demak, ulardan bor kuch va imkoniyatlarni ishga solish talab etiladi. Chunki kelgusi bosqichlarda bundanda kuchli ijrochilar bir sahnada jam bo'lishadida. Erta tongdan to kechga qadar casting jarayonlarida 46 nafar mahalladosh o'g'il-qizlar 4 ta yo'nalishdan estrada hamda an'anaviy ijrochilikda omadlarini sinovdan o'tkazishdi. Kimningdir ijrosi yuzasidan hakamlarning javobi qoniqarsiz bo'lsa, yana boshqa ijrochilarning mahoratiga berilgan baho ularga quvonch hadiya etdi. Ishtirokchilar nafaqat o'zbek, balki chet tillarda ham kuylashdi. Ijrolar yomon emas, shuning uchun g'olibni aniqlash hakamlarda biroz mushkul kechdi. Hamisha va hamma vaqt g'olib bitta bo'lgan. O'z yo'nalishlarida birinchi o'rinni qo'lga kiritganlar nihoyat aniqlandi. Unga ko'ra Shahina Odiljonova estrada yo'nalishida 10-15 yosh toifasida g'alabani egalladi. Men estrada yo'nalishidan Odiljon va Shahina birinchi o'rinni olib, yo'llanmani qo'lga kiritdim. Bundan o'zim juda ham xursandman. An'anaviy ijro yo'nalishida 20 dan ziyod casting ishtirokchilari orasidan esa 16-22 yosh toifasida ishtirok etgan Olima Tojiboyeva tengsiz deb topildi. Bag'rimga o'tlar tutashdi ishqida. Bag'rimga o'tlar tutashdi ishqida divonaman. Bugungi bosqichda an'anaviy ijro yo'nalishidan ishtirok etdim va sektor bosqichiga sertifikatni qo'lga kiritdim. Bundan juda ham xursandman va barcha ishtirokchilarga omad tilayman. Bozatov yoshlarga imkon berdi. Yangi yulduzlarni kashf etuvchi Respublika yoshlar ovozi festivalining sektor bosqichiga jami 6 nafar ishtirokchi yo'llanma oldi. Endilikda ular keyingi saralashga puxta tayyorgarlik ko'rishi zarur bo'ladi. Biz esa kelgusi dasturlarimizda ham respublikamiz hududlaridagi saralanayotgan iqtidorlarning mahoratlarini sizlarga tanishtirishda davom etamiz.